Mana bu shifoxonadagi oilalar dahshat ichida narigi tomonda bo'layotgan hujumni tomosha qilishmoqda. Tashqarida esa bir erkak jonini saqlash uchun imaklaydi. Kasalxona ichkarisida onalar va bolalar qo'rquv hamda dahshat ichida qolishgan. Taliban qudratga kelishi bilan afg'onlar bu kabi manzaralar nihoya topishiga umid qilishgan edi. Qaytaga Taliban askarlari ham islomiy davlatning mahalliy guruhi uyushtirgan hujum jabrdiydalari orasida. Avvaliga xudkush hujumchi o'zini portlatdi. Keyin jangarlar harbiy shifoxonaga kirishga harakat qilishdi. Talibonga ko'ra ular maxsus kuchlarini vertolyotlar vositasida havodan tushirishgan. Ammo mana bu shifoxona tashqarisida Taliban jangarlari o'z quroldoshlari ahvolini bilish uchun yig'ilganlar. Ular sobiq isyonkorlar. Endi esa o'zlari jangari isyonchilar bilan ro'baru kelishmoqda. Portlashdan so'ng men va boshqa quroldoshlarim yarador safdoshlarimizni shifoxonaga keltirishga shoshardik. Ammo IShID jangarisi ham bizga yordam berayotgandek qilib ko'rsatdi o'zini. Biroq ichkariga kirganimiz bilan u mening yonimdagi quroldoshimni boshidan otib tashladi. Biz qochishga harakat qildik. Taliban IShID xatarini pasaytirib ko'rsatishga harakat qiladi. Rostdan ham islomiy davlat biror bir mintaqani nazorat ostiga olgani yo'q. Lekin bu Taliban qudratga kelgandan beri 5-chi yirik hujum. IShID toliblarning nihoyat Afg'onistonga xavfsizlik olib keldik degan da'volarini chippakka chiqarishga harakat qilmoqda. IShID Talibonni qattiq qo'l bo'lmaslikda ayblaydi. Bu ikki guruh bir-biriga ashaddiy raqib. Taliban o'zlari ag'dargan hukumat qanday muammolarga yuz tutgan bo'lsa, shunday bir mushkulliklar bilan ro'baru kelmoqda. Abgor iqtisod va tobora yomonlashib borayotgan xavfsizlik vaziyati.